Hop. Demek bu sıra bilen barmutlar bazası bilen işleri devam ettiremiz. Bugünkü dersimizde yan. Hop. Baza bilen işleri de uzun yarışı katar imkanatlar var ve ulardan akseriyat kısmı bizi şu işimizi ingilizleştirmek için hizmet kılar. Bugünkü dersimizde bana şu malumatlar bazasından kereli malumatlarda oluştu. Türlü yıkıl üsullerini doğru tanışıp tutanız. İstemedi bu. Demek, ben bazen bir müracaat kılamam. Ötken derste hatıl kuvayan bazalarımız gibi şu bazalardaki malumatlar orasında gereli cedvalını demek tanılıp oluş imkaniyatlarını demek tanışkan. Biz ötken derste bazadan fakat bitti ya ki bir ne işte malumatlarını tanlab olish holatlarini ko'rdik. Masalan, bizda so'zlar degan tarlistamiz bor. Shunga mos holatdagi ma'lumotlarni tanlash imkoniyatlarini ko'rib chiqdik. Ana endi bugungi nimamizda darsimizda bevosita ana o'sha ma'lumotlarni tanlab olishning turli xil vaziyatlarini, turli xil holatlarini ko'rib chiqamiz. Birinchi misol. Birinchi misol, masalan, biz saytimizda qidiruvni hosil qilmoqchimiz. Xo'p, e'tiborlaring quyidagi narsaga qarataman. Demak, dizaynni yaxshilash maqsadida CSS ilova olyapmiz. Bu trend CSS. Kampaniyada ichida ishlayapmiz. O'zimizdan robot ishlayapmiz. Tasavvur qilaylik, bizda bitta forum bor. Bu formaning nomi F1 bo'lsin. Va shu formaning ichida bitta search bor. Name. Mesela bunu S bilendirdi. Nomlanış mümkün placeholder'ı. Ve hakez var. Ve biz input'ta uzundan demiş submit ilan kılamız. S burada value'su OK. Class button button origin info. Yani halette lahana amelge aşırdık ve biz bu bilan mana kichkinagina qidiruvni hosil qilmoqchimiz. Masalan, mana shu so'z jadvalidan oddiy misol test degan ma'lumot yozadigan bo'lsam, shu test degan ma'lumotga tegishli bo'lgan xabarlarni chiqarib berishi kerak. Endi bu narsani biz oldingi darsda sizlar bilan ishlatdik, sizlar bilan demak bu jarayonda qisqacha ko'rgan bo'ldi. Ya'ni agar S1dan ma'lumot keladigan bo'lsa, biz S nomli o'zgaruvchida get S ni qabul qilib oldik. Ve ondan keyin bevosita ma'lumotlar bazasiga bog'lanish jarayonini demak boshlaymiz. Bu narsa localhost root parolsiz ve v9 degan ma'lumot ve biz demak ma'lumotlar bazasida quyidagi SQL so'rovini hosil qildik. Ya'ni select yulduzcha from source where dedik. Tundi nomi. Mana shu xat nimamizning nomi so'zlar ekan. So'zlar voya so'z teng deymizda, demak men shart yozaman. E'tibor berasizlar, voya operatoridan keyin shart yozilayotganda siz ustun nomini oddiy holatda yozib ketasiz. Masalan, menda ustunning nomi so'z yoki muallif. Men bu ma'lumotni to'g'ridan-to'g'ri yozib ketishim mumkin. Hech qanaqa nima yo'q. Lekin masalan so'z teng turman deb turib Alisher degan zaprost yozadigan bo'lsa, dastur mana Alisher degan ma'lumotni, ya'ni bu qiymat hisoblanadi. Bu uni qiymat ekanligini bilmaydi va natijada muammo yuzaga keladi. Shuning uchun siz shart yozayotganda ham, qiymat yozayotganda ham, agar yozmoqchi bo'lgan maydoningiz varchar tipida bo'ladigan bo'lsa, bu holatda mana apostrof belgisini qo'yib qo'yishingiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu holatda demak mana shu apostrof qo'ysakgina keyin zapotimiz to'g'ri ishlaydi. Bo'lmasa Alisher degan nima yo'q, ustun yo'q degan xatolikni bizga chiqarib beradi. Endi biz mana shu joyda Alisher o'rniga S o'zgaruvchini qiymatini qo'yamiz va sizlarga ma'lumki, mana shu so'rovni MySQL query connection orqali SQL ni bajaramiz va agar so'rov bajarilgan bo'lsa deymizda, o'sha odatiy holatimiz row barobar MySQL fetch array f, demak MySQL i association degan holatda demak yozamiz.
Bu malumat özgülgenden keyin, bu kısımlar amal özgülgenden keyin, biz haç içini içi de, misal üçün, ruhunu içi deyge, uça deyilik, söz ne? Bundan keyin, deyilik şu tötte nokta belgesi yordamı da, yana uça ruhunu içi deyge, muallif ne? Yazı koyuyor. Ve bu narsa sizlerge yaxshi tanış, yaxshi holat işlenadi. Ve mana şu erdonliga mende yana bitta yangi buyruq bor. Ya'ni agar mana şu soruvga mos holatdagi natijalar 0 dan katta bo'lsa va biz mana test degan ma'lumotni yozdik. Biz mana joyga birorta ma'lumot yozsak, mana shunga mos bo'lgan ma'lumot yo'q bo'lsa, yo'q deb chiqarib beryapti. Salom yozsak, mana salom admin degan ma'lumotimiz chiqarib beryapti. Salom degan so'z borligi uchun yoki bo'lmasa admin degan xabarni beradigan bo'lsa, mana shu xabarni demak bizga ba'zan ichidan nima qilyapti, qidirib topib beryapti. Bu ma'lumotlarni biz bemalol ishlashimiz mumkin. Bu yerda yangi kelayotgan buyruq Maşkolay nam roz er. Bu ne mi? Bu ortalar kızlarımız da görsün. Beto. Alert, alert in. Yenide. Bazada. Beho. Ma'lumot topildi degan narsani beraman. Natijada mana demak men bazaga demak biror bir ma'lumot yozib turib, masalan, test degan so'zni yozsak, ikkita ma'lumot topildi. Salom deb yozsak, 3 desak mana indamay qo'yadi. Endi men mana if else siga nima deb yozaman? Eto. Alert, alert danger deb turib ma'lumot topilmadi degan narsani. Demak, bu yozgan ma'lumotning natijasida, masalan, ajib-ajib so'zlar bo'lsa, ma'lumot topilmayapti. Test degan so'z yozsa, mana ikkita ma'lumot topildi. Endi buni stilini, o'zidan chiroyli qilib, tayga, unga, bunga qilib yaratib ketsak bo'ladi. Endi biz buni sarroz oddiyroq qilib foydalanishimizga to'g'ri kelib qolyapti. Ma'lumot yozsak, salom bitta ma'lumot topildi. Bundan tashqari ma'lumot topilmadi. Mana xabarda yozsak, topildi degan tartibda demak ishlarni bajarib ketish mumkin bo'ladi. Bu yerda yangi biz uchun yangi buyruqlardan bittasi MySQLi numbers. MySQLi numbers mana shu so'rovni natijasi nechta qatordan, nechta satrda ma'lumot bizga qaytaryapti degan savolga javob berish vazifasini ham demak bajarib ketadi. Şimdi oxşar biz qidiruvdan vaqti oxşatdığımız mümkün. Nima savol bor? Ana tushunali. Xo'p, endi bilamiz odamlar o'zi erinchoq o'tib ketgan. Amir Temurni qidiraman desa, ari bosadi xolos. To'liq hozir qidirish holatlari juda ham kam bo'ladi. Bizi hozirgi qidiruvimiz masalan, salonda salo deb yozsagan ma'lumot topilmadi degan narsani chiqaradi. Qachonki biz mana shu bazaga yozgan so'zimizga roppa-rosti bir-biriga teng bo'lsagina shu narsani qidirib topib berishga mo'ljallanyapti. Endi bu muammoni bartaraf etish uchun siz bilan bizda SQLda quyidagicha sintaksis bor. Boshga to'g'ri. Select yulduzcha from masalan so'zlar. To'g'ri asosiy where'dan keyin masalan biz yozyapmiz. Where so'z teng salom. Demak bu so'rov so'zdi. So'zlar deb nomlangan bazani ichidan so'z ustuni salom degan qiymatga teng bo'lgan barcha ma'lumotni olib berish funksiyasini
bacarıp getirdi. Şimdi bana şu narsanın örneği ortalar bizde mahsus operatörü, like operatörü mahsus. Like demek yoksa, çünkü yoktırmak diyen manalarda pirivot kılınadı. Like de en çok bolla adaşa diyenlerse like'e teyin koyup koyuladı. Like'e teyin koyulmadı. Like'e okşaş takdir kitadı sintaksis bana. Oya söz like salon diyen yazılımı bu su, mesela oya söz like salon diye yazganımız bilen oya söz teyin salon diye yazganlarımız bir kılınadı. Yani oddiy qilib like'da prosta tak salonni yozib qo'ysiz, so'z ustuni salonga teng bo'lishi mumkin degan nimani bilasiz. Lekin like'da bitta yaxshi taraf borki, like'ga siz mana foiz belgisini qo'yib qo'yasiz. Foiz belgisini qo'yib qo'yadigan bo'lsam, mana ikki tarafiga foiz belgisi bu ixtiyoriy belgi degani. Va endi men like bilan bu so'rovni bajaradigan bo'lsam, salomatni ham, Abdusalomni ham olib ketaveraman. Ya'ni o'sha so'z ustunining ichida salom harflar ketma-ketligi, ya'ni o'sha qism qatnashgan bo'lsa, buni o'zi nima deydi, haligi qabul qilib olaveradi. Mana shu nima biz qidirayotgan narsa deb qabul qilib ketaveradi. Shunga o'xshash holatda, demak, biz mana shu like va foiz belgisi bilan mos holatlarni ishlatib, yaratib ketishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun mana shu shartni o'zgartiraman. E'tibor beringlar. Select yuzi from so'zlar, where, so'z, like, teng belgisi olib tashlanadi. Deyiladi-da mana shu joyga apostrof qo'yamiz. I mana shu so'zdan keyin apostrof olib tashlanadi. Sizlarga ko'rinish uchun SQL so'rovida ekranga shunday chiqarib qo'yibman. Va natijada saytni ishlatayotgan paytimizda biz mana shu joyga test deb yozsak mana zapros ketib bor beringlar. Select yulduzcha from so'zlar where so'z like test. Ya'ni bu degani test harflar ketma-ketligi qatnashib qolsa bo'ldi. Oddiy misol men T deb yozyapman. Natija. Kuch adolatda ham chiqyapti. Nimaga? T adolatda da T bor. Amir Temur deydi T ni bu hisobga olmaydi. Bundan tashqari mana test, yes, tst deganliklarni hammasini olib turib bazadan mana bizga to'rtta ma'lumotni topib beryapti. Buni o'ziga yarasha holatlari bor. Endi men quyidagicha o'zgartiraman. E'tibor berib turing. Nimani olib tashladi? Foizni oldidan olib tashladi. Natijada men yana T harfini bosdim. Bazadan kelayotgan natija, ya'ni so'rov quyidagicha bo'lib qoldi. T yulduzcha. T foiz. T foiz degani boshi T da boshlanishi kerak. Aqlga любой narsa bo'laveradi. Hozir bunga men masalan tolib, to'viq degan so'zlar hammasi kirib ketaveradi. Chunki ular T dan boshlanadi. Lekin oddiy misol o'sha adolatda degan nima ham chiqmaydi albatta. Chunki u o'rtada qoladi. Yoki yana bitta holat. Men foizni mana boshiga qo'yibman, oxiridan olib tashlayapman. Hozir T deb yozsam nima chiqadi? Adolat. Qaysi sifat? Test chiqadimi yo'qmi? Mana ba'zi turibdi. Salom kuch adolatda test, YSTST, admin HHJ. Nima chiqadi? Adolatchi. Chiqmaydi adolat. Demak mana T deb yozyapmiz-da. So'rovni bajaryapmiz. Test, yes. T, S, T. Ya'ni oxiri T bilan tugaganlar. Turdimat bo'lsa chiqaveradi. Chunki oxiri T, u boshida T ga qaratgani yo'q. Oxiri T ligi uchun uni qabul qilaveradi. Tovuq, tovus degan so'zlar bu prinsipga chiqmay qoladi. Chunki u T harfi boshida kelyapti. Shuning uchun endi biz odatda zapros yozilayotgan paytida ikki tarafiga ham qo'yib qo'yamizki, ham u tarafni, ham bu tarafni demak o'zining ichiga olib shu bilan demak qabul qilib ketaversin degan ma'noda ma'lumotlarni qabul qilib ketiladi. Va shuni hisobiga ishlar, jarayonlar amalga oshirilib, foydalanilishi mumkin bo'ladi. Savollar. Qidiruv bo'yicha. A? Olaveradi. Amir Temur muallifda turibdi-da u. Bu muallifda biz so'z bo'yicha qidiryapmiz-da.
Mesela muallif ki özgürtürüz. Söyle güldürse from muallif. Yok. Bu ya muallif değil. Like es. Yani. Ben o joyda Timur'du bir oktan. Amur Timur da olur. Ozu bile harfler registrini nakıl olur. Doğurla olur. Kötte kine harflerdi doğurla. Doğurla. Hazır bir payda uzun zaman evi nimelerde alayım. Kiskine harf bulsa olmadı degen narsa. Çünkü o kötte harf kiskine harf bulursa sessiz dozu yan koyuyor orada. Stil dozu yan koyuyorsun. Şunu hesabı ki hemen bir kıl kıymet, bir kıl tartıştı. Faydalanıp getirilişi mümkün olur. Sayt dozdan oktar için uçu malumatlar bazada buluş gibi uçtan kıdırış gibi. Mesela ekran gibi de malumat çıktırıyor mu olsa biz onu page'den ver. Tayyiden, asnovasından kıdıramız. Bazasındaki malumatı da olup kıdırıyor. Üçüncü ne? Saytta statik dinamik değil. Statik olsa mesela ben saytta oturup karkona hakkında malumatı HTML'de olsa onu poipsi çıkartan çıkartan. Bazadan çıksa, yani baza boyunca ben poipsilerde kılıp işlerde bir hareketten böyle bir herhalde. Ama kısa kıdırı okan çıkartıyor. Kıdırı okan mesajı bu işte. Malumotlarda asosan sar lohası ilk kontenti bo'ladi, o'shuning ichidan qidirilar. Buni masalan menyulardan yo boshqalardan, chunki menyu faqat nom turadi xolos. U menyuga bog'langan ma'lumot ko'proq. Asosiy bizda o'sha saytda sahifadagi ma'lumotlar bo'lsa, bitta pages degan baza ochasida pagesda page nomi va page ichidagi ma'lumot. Uni haligi tekst açıp oturup 64 kilobaytlik katta ma'lumot joylashtiradi. O'shuni like bilan qidirib turib, kerakli joyini olib, yaratib amalga oshiriladi. Ko'ramiz ularni ham. Hozir unga mantiqiy shartlar berib ketamiz. Va yoki o'zinaqa holatlar berib. Xo'p, davom ettiramiz. Endi yana bitta holatimiz. Like ga o'xshash holatda bir nechta ma'lumotlarni qidiruvchi holatlari bor. Masalan, odamlar yaxshi kun deb qidiryapti. Bizda ma'lumot yo'q. Endi menda shunday holatki, ham yaxshi degan so'zda, ham kun degan so'zda qidirish kerak. Masalan, Google ga tatu Farg'ona desak, tatu so'zi qatnashganlarni ham chiqarib beraveradi, misol uchun. Farg'ona degan so'zlarni ham qatnashib beraveradigan holatlardi. Demak, ko'rganmiz, undan nima foydalanamiz? Buning uchun biz nima ishlarni bajarishimiz kerak? Birinchi navbatda zaprosni o'zini tushuntiraman. Zaprosda e'tibor berasizlar. Like to'g'riniga in degan demak nimamiz bor? Buyrug'imiz bor. In buyrug'i bu nima? In buyrug'i bu ichida degan. Voya so'z in deymizda, test a. Bu degani so'zlar jadvalidan so'z ustini testga yo a'ga teng bo'lgan ma'lumotlarni qabul qiling. Hozir sizlar ko'zlaringizga ba'zi kichkina narsalar qat o'xshab turibdi. Endi tasavvur qiling, siz ba'zidan ba'zini deylik 1000 qator ma'lumot bo'lsa, 1000 qatorning ichidan qaysi kriteriya bo'yicha ma'lumotlar olamiz? O'zlaringizga holatlarda biz har birta taloqni, farg'onaliklarga aloqa taqlid qilib olib, uni chiqarib Andijonliklardan alohida zaprost qilib olib, buni chiqarish imkoniyatiga ega bo'lmaymiz. Shuning uchun ba'zida mana shu in kalit so'zidan nima foydalanamiz. Zaprost so'zini mana ishlatib ko'raveramiz. Voya. So'z in. Sintaksini ko'rish kerak mana. E'tibor beringlar, so'rovga voya deyapsizda, so'z in deb turib, qavs ochib, qavsda har bitta nima ma'lumotni yozib chiqyapti. Ya'ni so'z shularning ichida bo'lsa, shuni olib bergin bizga degan ma'noda tartibda ma'lumotlar chiqarib beriladi. Oddiy misol tasavvur qilasiz, sizga bitta viloyat tanlansa, masalan, viloyat bor. Viloyat ichida tuman bor, tumanning ichida mahalla bor. Sizda shunday jadval borki, siz Farg'ona tanlansa, Farg'ona viloyatidagi mahallalar chiqarib berishingiz kerak.
Farg'ona viloyatidagi mahallalarni chiqarishimiz uchun biz u viloyatda birinchidan qaysi tumanlar borligini bilib chiqishimiz kerak. Va har bitta tumandagi mahallalarni bitta-bitta olib chiqishimiz kerak bo'ladi. Shunga o'xshagan bir qanaqadir mantiqiy holatlarni hal qilishda bizga mana shu buyruqlar yordamga keladi va u bilan demak ishlatilishi mumkin bo'ladi. U yerda demak mana biz in kali so'zidan keyin bemalol ma'lumotlarni alohida-alohida yozib, ular bo'yicha demak ishlash imkoniyatlarini ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, ve muallif deyapmiz, ve so'z in deyilsa, demak bu yerda har birta ma'lumot alohida. Oddiy misol es bor, es ikki bor. Es bor, es ikki bor. Eng oddiy holatini ko'rsatyapmiz. Ve so'z es virgul apostrof es qilib yozib qo'ydik va saytga mana qaytyapmiz. Saytga qaytyapmizda mana joyiga test deb yozdik, mana joyiga salom deb yozdik. Ba'zaga e'tibor bersangiz, bu so'rov zaprosga e'tibor bering. Click yulduzcha from so'zlar via so'z in test salom, ya'ni so'z jadval so'zlar jadvalidan so'z ustuni testga yoki salomga teng bo'lgan ma'lumotni bizga topib bergan degan funksiyani vazifani bajarishi bilan saqlanib turishi mumkin bo'ladi. Qanaqa savollarimiz bor? Bu ham aniq yozilishi kerakmi yoki qo'shimcha? Yo'q, bu aniq yozilishi kerak. Buni ko'pincha shart deb aytaman, masalan, sizga keyingi nimalarda ko'ramiz, taqdirchalar ko'payib ketadi, bir-biriga bog'lanadi. Bundan buni chiqarish holatlarida ish ko'payib ketadi. Endi bu hozirdan ikkitalini ko'rsatdi. Mo endi ichiga xohlagancha ma'lumot yozaverasizda. Bitta massiv qilib yozib qo'ysangiz, o'sha massivda elementlarni shunday olib joylatib ketaverasiz. Va o'shun bilan ichidagi ma'lumotlarni shunga tenglarini har bittasini alohida-alohida yaratib chiqarib berish mumkin bo'ladi. Bu narsa demak loyiha qilinayotgan paytida loyihaning ichidagi ma'lumotlarni tanlab olish imkoniyatini yana ham orttirib beradi. Davom ettiramiz. Demak, bu mana in operator. Keyingi buyruq not in deganimiz. Not in u qaraylar mana test dedim, salom dedim. Nima chiqadi hozir? Shu adolatda admin va hokazo, ya'ni o'sha nimasi so'zi test yoki salomga teng bo'lmaganlarni hammasini chiqaradi. Ya'ni o'zi agar so'z teng emas deb yozsa, ikkita shart bo'lib qolardi-da. So'z testga teng bo'lmasin, keyin hozir mantiqida ko'ramiz va yoki bilan ham qilsa bo'ladi. Lekin in bilan qilayotganda ana shu narsani sal osonlashtirib, sal qulaylashtirib yozish imkoniyatini hosil qilib beradi. Siz masalan oddiy misolda tablitsa qilyapsizda, tablitsangizda talaba bor, yonida guruhlar bor. I yonida kurslar bor. Masalan, talaba ustuni, guruh ustuni, i kurs ustuni. Siz masalan 3-chi kurslarni chiqaraman yoki 1-chi kursdan tashqarilarni chiqaraman desiz, mana shu noting ishlaydi. Lekin kursni yozib turib, bitta OK deb bosasiz. Kurs shunga teng bo'lmaganlarni chiqaradigan bo'lsa, 1-chi kursdan tashqari qolgan hamma talabalar chiqishi mumkin bo'ladi. Oddiy in bilan beradigan bo'lsangiz, mana shunga teng bo'lgan talabalarni demak chiqarish imkoniyatlarini demak ko'rsatib yaratib beradi. Xo'p, keyingi yana bir sintaksisimiz. Ana endi keyingi sintaksisimiz e'tibor berasizlar, bu ham where operatorida keladi, mantiqiy shart operator. Ya'ni C++ da bo'lgani kabi web texnologiyada ham ikki xil demak shart operatori bor. And hamda or mantiqiy operator. Bularda JavaScriptda ham ko'rganmiz, C++da ham ko'rgansizlar ko'pchiliklaring. PHPda o'zida ham mana endi ko'ramiz. And operatori bu nima? And operatori bu mantiqiy va. Misol uchun yozyapman. Test kechirasizlar. So'z teng salom and ID teng 5.
Ya'ni so'z ustuni salonga teng bo'lgan va aylisi 5 ga teng bo'lgan ma'lumot topdik. Ikkala shart ham bajarilgan holatdagina bu narsani to'g'ri deb qaraydi. Ya'ni agarda masalan biz mana ba'zi turibdi, men voya so'z teng testi bo'ldi. Zaprosni bajardim, mana 3 u 4 chiqyapti. Endi e'tibor berasizlar, men yozyapman. Voya so'z teng test and id teng 3 deb yozyapti. Va bu so'rovni bajaradigan bo'lsak, natija bittaga kamayadi. Ya'ni buni id nomeri ham aynan mana shu bizga tegishli bo'lgan 3 ga teng bo'lishi shart degan narsani biz qo'yib qo'yamiz. Bu mantiqiy va operator hisoblanadi. Va operatoridan foydalanilganda shunga qarab kerakli tartibda ma'lumotlar chiqarib yaratib berilishi mumkin va bizda mana end operatorida nafaqat nimani ma'lumotni balki boshqa shartlarni ham qo'yishlaring mumkin. Misol uchun voya so'z teng test end deyapanda masalan vaqt katta 2019:01:02 buni napotirga olib qo'yamiz. Bu nima degani o'rtoqlar? E'tibor berasiz, shartga 2-yanvardan katta bo'lish kerak kiritilgan vaqtda. Va so'z ustuni nimaga teng bo'lish kerak? Testga teng bo'lish kerak degan shartni men bildiryapman. Narigini chiqmagani bu 2009-yil 1-yanvarda kiritilgan edi. Ya'ni siz shartni shunga qarab qo'yaverasiz. Talondaqa ma'lumot buni ichidagi ma'no. Yoki birinchi kursni ichidan farg'onalisini chiqardingan bo'lsak, voya kurs teng 1 n viloyat teng Farg'ona. Ya'ni ham birinchi kurs bo'lsin, ham viloyat Farg'ona bo'lsin deganga o'xshagan turli xil tuman shartlarni kiritish. Bularda eng keng tarqalganligi voya login teng. Login n password teng password. Ya'ni ba'zan ichidan o'sha odamni aynan shuligini tekshirish uchun uni kiritgan loginini loginga teng ekanligini, kiritgan parolini parolga teng ekanligini ko'rsatib beruvchi ma'lumotlar strukturalarini demak hosil qilishimiz va ulardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Bu o'ziga yarasha demak bizda shu ma'lumotlarni ishlatish tartibini chiqarib beradi. Xo'p, shu data bilan ishlagan paytimda men bir yo'l bitta narsani aytib ketaman, e'tibor berasizlar. Y degan funksiya bor. Mana men hozir yozgan zaprosimga diqqat bilan qarab turinglar. Bu nima? Bu masalan sizga aytayapti. 2019-yilda kiritilgan ma'lumotlar chiqarib berilsa, buni ikki xil olish mumkin. Birinchi holati mana. Ya'ni aytayapmanki, y degan bu funksiya. Bu aniga period emas. Ya'ni yil degan so'zni period emas. Y deb turib vaqt deb yozsam, o'sha vaqt ichidan yilini o'zgartirib oladi. Aytayapmanki, vaqt ustunidan yilini ajratib olganda shu narsa 2019-ga teng bo'lsa, shu ma'lumotlar chiqarib beradi. Buni n bilan qanday yozsin? Ya'ni o'y g topdi 2019:01:00:00:00:00 n y kichik yoki teng 2019:12:31:23:59 deb yozsak ham shu narsa chiqadi. Ya'ni shu vaqt manomdan katta bo'lsin va mondan kichkina bo'lsin degan holatda ham keltirib chiqarib beruvchi mumkin. Lekin undan ko'ra mana bu ger degan funksiyamiz, buni man degan funksiyamiz bor. Oylarni ajratib beradi, emilni qancha oyligini. Shunga o'xshagan holatdagi ma'lumotlardan foydalanishlaring mumkin bo'ladi. Xo'p, hozir quyidagi ish bajaramiz hammamiz. Bitta talaba degan jadval yaratamiz. Talaba jadvalida talabaning ID'si, talabaning fishi, talabaning viloyati va talabaning kursi degan ma'lumot bor. Demak, sizlarning qilishlaring kerak bo'lgan ish, biz netdan kursini tanlaylik va viloyatini tanlaylik. Va OK tugmasini bosadigan bo'lsam,
Masalan, kursga 2 tanlab viloyatga Andijon tanlasan, Andijon 2-chi kursga chiqaradi. 4 tanlab Namangan tanlasan, 4-chi kurs Namanganlar ro'yxatidan chiqarib beradigan oddiy bir interfeysni hosil qiladi. Yasab ko'raman, bu yerda maqsadimiz. Hop, nechta kunlik qildik? Talaba 4 kunlik qildik. ID, fan, kursa i vidoya. Bu varchar, bu varchar. Bunisiyan. Varchar. O uzunliklarini berib qo'yishimiz kerak. İki tane de mi malumat kirtu olamız uzumuzu bu sözüyle kıdırığımızı doğru amelde olsun gibi misal üçün Azizi birinci kur Tarvani Ulanlık ikinci kur Tarvani Alkasından misal üçün birinci kur qanaqadir ma'lumotlar bilan to'ldirib oldik, mana bu yerda oddiy ma'lumotni hosil qildik. Demak, men FPHP ni hosil qilaman va shu FPHP ni o'zida bevosita demak kerakli ishlarni bajarib ketaman. Bu stressda bo'lgan holda ishlashini, qanday ko'rinishda bo'lishini. Bizga kerakli bo'lgan narsa birinchi select bor. Name, kurs. Birinchi option. Bo'sh holatda bo'ladi, keyin optionga 1, 2, 3 va 4. Keyin uni orqasidan select name. Viloyat va Farg'ona. Endi men uni to'g'ri yozish kerak. Masalan, mabodo Farg'ona albatta g'sini qo'yib qo'yib, ba'zida qo'ymagan bo'lsam, u bunchalik aqlli bo'lsa, u topib olmaydi. Harfni harf mos kelish kerak. U nimalarga qaramaydi? Insert submit name is value ok. Va bitta jivlarni ko'rib olaman. Row tugagandan keyin row ichida ichkilarda i ichsa ichga esbar bo'ladigan bo'lsa, buni o'rniganda pul ishlash hozircha taqcha beryapmiz. And if bilan hatto yopuvdim ekan desam muammo qilmaysiz. Joyda o'z-o'zidan row'ni ochib, row ichida call'ni ochib ketaverasiz i bu yog'iga o'sha PHP'dagi bog'lanish holatlaridan amalga oshirilib ketilishi mumkin bo'ladi. Demak, MySQL ikonni kerakli ma'lumotlarni qabul qilib olamiz. Demak, K degan ma'lumotimiz getda kelayotgan kursga narx nota nima edi? Selectda viloyatmidi, vmidi? Kurs viloyat. Demak, kurs va viloyat degan demak ma'lumotlarni qabul qilib oldik va SQL so'rovga e'tibor beramiz. Select yulduzcha from talaba where endi ana shu nozik joyi
Kurs bu üstünde namı. Veya kurs beraber dimende. Kurs diyen varçak verip gittin mi? Bazı da. Ve int verdin mi? Varçak verip gittin bu sen apostrofunu koyar mı? Aslında int verip gittin ki de gidi. En dediğimizde vil diyen üstünümüz dengüsü vg. Diyen de mi sorunu? Bacaramız. Her yordamı da MySQL query S connection'da SQL amelge osuruladı ve osuruladı if r diyen buruladı if r bura diyen bursa demek biz oddi CSS'deki table deyilen okuduk table plus table deyilen okuduk bölge while hosted planız while da demek uzuzdan row beraber MySQL fetch array bu mana şu bizdeki r'ni MySQL association'ge aylantırgin ve her bitti malumatını uzuzdan demek uzuzdan cadvalını gerçekleri de çıkarıp bergin bu bergin de cikl uzuzdan tanış bugün iyi digen şu çideylon kuvaktırı birde kuvaktırı i'de ekranga chiqarib undan keyin td row'ni familiyasini chiqar uni kursini chiqar va viloyatini chiqar echo dr yopiladi va i bidan olimi bor eğer şuna bursa manşumaş işler bacarılsın deyip durup okulda tablitçeni yapamız ve çok kesin oldu iyi bana şartlı yakınlaş kolasını demek yoktur buradan hoyan derseler hemen doğru buyan bursa biz manşu lorhamızı içindeki fhpm rojası bana kuradı birinci kurslarda içiden o burada içinde Farg'onali var, Andijonli var. Andijonlisini çıkar. Birinci kurs sahibi Andijonli. Birinci kurslar içinden Farg'onalisini çıkar. Farg'onali demeyi çıkarıp veriyordu. O ya bu mesela başkaça haletlerini hem de öyle geltirip beymalol işlerini, kılıçlarını uzgartırıp borçlarını mümkün bulabilir. Nima savol bor bu bo'yicha? Interval apostrof qo'yilmaydi agar son bo'lsa. Bo'lmasa apostrof berishga majburmiz. U nimada MySQL'da tushunib olaveradi-da. U masalan 1 yozsa, ana ham 1 deb yozsa. U narsa haligindi. Sarsovka qilganingizda 1, 2 bo'lsa, 10 birdan keyin o'tib qoladi. O'shunisi muammo bo'lib qoladi. Shuning uchun songa interval o'rgan yaxshi. Hop. Endi yana bitta asosiy masalalardan bittasi bu yerda mana ma'lumot beryapti. Xo'p, hech nima yo'q mana zona to'g'ri. Bo'mbo'sh holatda demak ma'lumot chiqaryapti. Endi savol qaranglar. Kallani ishlatib turamiz. Mendan kurs tanlamadim-da. Andijonni tanlab turib zona to'g'ri. Hozir menga hech nima chiqmadi. Menga hamma Andijonlik kerak kurs tanlamasam. Nima qilaman? Demek şimdi bu yerde bizde birinci, ikinci nimamız gereği mantıklı amalımız or amalı. Demek or amalı mesela source den salon or id den 2 bu diyene ya source salon geteyim bulsun ya id isi 2 geteyim bulsun. Misal için ben bana şu şartta en sorunu ki or işletip koyduğum bulsam neticeni demeyi bana kurasız Andijonni tanlasak Andijonli chiqyapti. Farg'onani tanlasak, bitta Farg'onali chiqyapti. Birni tanlasak, birinchi kurslar hammasi chiqyapti. Birni tanlab, Farg'onani tanlasak, nima chiqadi? Mana ular ham chiqadi, mo'y ham chiqib qoladi. Ana shunisiga qarab turib, biz kombinatsiyalarni hosil qilib ketishimiz mumkin bo'ladi. Ba'zi holatlarda int ishlatishga to'g'ri keladi. Bazı holatlarda o'rni ishlatishga to'g'ri keladi. Endi siz shartni yozishingiz kerak. Mana SQL yozilayotgan paytda if k bo'sh bo'lmasa va v
boş bo'lmasa SQL mana shunga teng. Ya'ni bu degani mo'r emas end bo'ladi. Ya'ni u kiritayotgan odam ikkovini ham tanlasa, u ham bo'sh bo'lmasa, bu ham bo'sh bo'lmasa, mana shu ishni bajaradi. Endi else ga yozib qo'yaman. Else ga endi or bilan. Endi mana shuni ishlatadigan bo'lsak, mana loyihani proyekt bosga tushib olib turib, hech nimani tanlamadi, hech nima yo'q. Birni tanlab, o'kaydi bossak. Ana ikkita chiziqcha ekanda. Bu bo'sh emas, ikkita chiziqcha kelyapti bizda nimasi, bo'sh qolgan holatda. Chunki mana bo'sh holatni jo'natsam, mana ishtiman tanlamay jo'natsam, ikkovdan ham ikkita chiziqcha kelyapti. Chunki ikkita chiziqcha bizda qiymatsiz maydon degan holatni ko'rsatgan edi. Masalan, birinchi kursni tanlab jo'natsa, mana birinchi kurslar chiqaveradi. Farg'ona Andijoniga qaramay, Andijon tanlasa, Andijonliklar ro'yxati ham chiqaveradi. Bir Andijon deb qo'yadigan bo'lsa, faqat bir Andijon chiqadi. Yoki bo'lmasa, ikki Namangan desak, hech nima chiqmaydi. Xo'p, masalan qaranglar, Farg'onani o'zini tanladim. Chiqyapti. To'g'ri? Farg'ona ikkini tanladim. Endi nima bo'ladi? Ulon to'z chiqadi. Andijon birni tanlayapmiz. Andijon bir tanlaydi. Endi birni o'zini tanlasam, hamma birinchi kurs. O'zingiz ikkita ekan ma'lumot, hamma birinchi kurs chiqishi mumkin bo'ladi. Ya'ni siz sayt qilayotgan paytda foydalanuvchi sizdan nimani talab qilayotganligini tushunishingiz kerak bo'ladi. Endi yana bitta holat bor, bularni kombinatsiyasi. Shartga diqqat bilan e'tibor berasiz. Voya deydi-da, metkimda qovusda ochadi. Kurs manaqa, yo'q manaqa, end ID yotdi deydi. Tushuntiraman. ID-si 5 dan katta bo'lishi shart. 5 ga teng bo'lsa ham bo'lmaydi. ID-si 5 dan katta bo'lishi kerak. Kursi yo K ga teng bo'lsin, kursi K ga teng bo'lsin yo viloyati V ga teng bo'lsin. Lekin ID-si 5 dan katta bo'lishi shart degan nimani oladi? Misol uchun e'tiborlarni qaratamiz. Hozir men bitta 1 ni bossam hech nima chiqmaydi. Nimaga? ID 5 dan katta emas. Men nima qilay? ID ni katta. Teng 2 qilay. Mana bu yerda men 1 ni bossam toyib chiqyapti. Endi qarang bazaga. Azizlikda ham kursi 1. Lekin uni ID-si 2 dan katta bo'lmaganligi uchun bu o'zi o'sha shartni qanoatlantirmayapti. Bazani qilib olgandan keyin biz ma'lumotlarni taytdan kerakligini chiqarayotgan paytimizda o'shunisiga qaraymiz, shunisiga qarab ishni vaziyatni demak boshqarishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni qaysi ma'lumotni olishimiz kerak, qaysinisi int bilan, qaysinisi or bilan bu ketaveradi. Masalan, 4 tane or bilan yozsangiz, yo u yo bu degan holatda ketaveradi. Misol uchun, birinchi ali qilgan ishimizga qaytaman. Mana bu joyda mana searchga mana salom deb yozdim. Salomga hamma yoqni chiqarib berdi. Endi qaytaman mana loyihaga. S o'zini olib qolaman. Qarabsizlar, S bo'ladigan bo'lsa, voya so'z. Like. Dollar S yana foiz belgisi apostrof HSQL tursun. Masalan biz mana test deb yozdik, 2 chiqyapti. Endi bazaga qaytib olamiz. Hop, misol uchun admin deb yozyapti. Admin deb yozsam chiqyapti, bitta ma'lumotimiz o'zidan chiqyapti. Endi mana admin deb yozyapman. Admin. Bitta ma'lumot chiqadi. Endi men boshda aytilgani bo'yicha mana ustundan ham bu ustundan ham qidirishim kerak. Ya'ni admin kiritgan bo'lsa ham chiqsin, so'zda admin bo'lsa u ham chiqsin deydigan bo'lsa mana voya so'z like balonchi or muallif like 2% belgisi o'rtaga
degan tartibda ishlaymiz. Va natijada so'rovni tu tepada tez so'rovni yozib qo'ydim. Admin. E'tibor bering, select yulduzcha fransuzlar voya so'z like admin yoki muallif like admin. Yo, mana bu birinchi ustun so'zlar. Ichida admin bo'lsin yo mualliflarda admin bo'lsin degan shart qanaqa bilan kirib ketaveradi. Shuning hisobiga biz kiritgan ma'lumot qaysi bir kriteriyani qanoatlantiradigan bo'lsa, o'sha kriteriya bo'yicha kerakli ma'lumotlarni olib berishi mumkin bo'ladi. Unga qarab turib biz ishni jarayonni bajarib tekinlik deb ketaveramiz. Kimda nima savol bor? Buni optimizatsiya qilishda so'zlarni alohida-alohida massivga olib turib, ichiga bitta-bitta o'r bilan yozilgan. Masalan, bugun havo yaxshi deb qidiradigan bo'lsangiz, agar oddiy qilib yozib qo'ysangiz, mana voya so'zlar bugun havo yaxshi deydi-da, bugun havo yaxshi uchovini ketma-ket kelganini oladi xolos. Siz u bugunda alohida, uni alohida, buni alohida olib bersangiz, bugun so'zi bor, qattadir, qattadir u so'zi bor bo'lganlarni olib beraveradi. Uchunisiga qarab optimizatsiya qilib ketaveradi. Xo'p, nima savollarimiz bor? Where, and, or, where, in operatorlari bo'yicha. Bu juda ham katta mavzu. O'zi masalan, nazariyatinchalik ko'p bo'lmasligi mumkin. Buni amaliyotda sizlar juda ham ko'p ishlatasizlar. Har bitta proyektda, har bitta jarayonda ishlamaga o'tasizlar. Sizlarga mana bitta bu vazifaga beriladigan topshirig'imiz quyidagicha. Vazifa shunaqaki, saytda kichkinagina aprosnik o'tkazasizlar. Aprosnik shunaqa bo'ladi, mana u joyga misol uchun yozyapti. Deylik, siz qaysi fanga qiziqasiz? To'rtta variant berasizlar, masalan, C++, matematika, fizika. Demak, uchta variantni berasizlar. Hammasini oldida nimachasi bor? Rajobatini bor. Sizlarni vazifalaring, men mana shu joyda bitta o'kaydi yozganimdan keyin, masalan, C++ tala bitta ovoz berdimmi? Chiqqandan keyin chiqsin. C++ ga 4 ta odam ovoz berdi, matematikaga 3 ta odam ovoz berdi, fizikaga 2 ta odam ovoz berdi deganlarda chiqishi kerak. Bu narsani qanday amalga oshiramiz? Bazaning strukturasi quyidagicha. Bitta natija degan tablitsa qilasizlar, ID bo'ladi, javob bo'ladi va vaqt bo'ladi. Masalan, men C++ ga ovoz bersam, menga CPP deb yozamanda, yoki uni value o'zlaring bilasizlar. O'zlaring xohlasangiz C deb ovozlaring, xohlasangiz CPP vaqtini beradi. Keyingi odam matematika ovoz bersa, matem deb yozsin. Keyingisiga fizika deb yozsa, fizika deb yozsin. Vaqtlar ketaveradi. Keyingi odam yana fizika. Keyingi odam yana matem degan holatda, demak, sizlarning vazifalaringiz okey bosilganda, metdan olamiz. Bu odam nima tanlaganini bazaga yozamiz. Tushunarli? Yozib bo'lgandan keyin endi bazaga 3 marta so'rov jo'natamiz. Birinchi, bazada javobi matematikaga teng bo'lganlarni hammasini olasizlarda namrovni ekranga chiqarasiz. Nima chiqadi ekranga? Matematikaga nechta ovoz bergan soni chiqadi. Uni bitta A degan o'zgaruvga olasizlar. Keyin fizikanikini olasizlar, C++nikini olasizlar. 3 ta o'zgaruvda sizlarda har birtasiga nechtadan ovoz bergan chiqadi. Ekranga monga moncha, monga moncha, monga moncha. Tagiga xohlasangiz jamini chiqarib qo'yinglar, eplasangiz protsentlarni ham chiqarib olsangiz bo'ladi. Bu yo'q oddiy aritmetika. Masalan, ABC bo'lsa, summasini D ga olsangiz, A ni D ga bo'lib, yuzni ko'paytirsangiz, foiz chiqaveradi o'zingizga. Buni ana nimalarga bog'lab? Nima edi? Diagramma bilan qanday chiqadigan bo'ladi? Progress barlarimizga bog'lab va progress barlarni vitslariga bog'lab olsa bo'ladi. Sizlar hozir eng oddiy holatda o'shani tanlab bitta ovoz berganda matematikaga moncha, monga moncha, monga moncha degan narsani chiqarib berishlaring kerak bo'ladi. Bu yerda ham bazaga yozish bor, ham bazadan chiqarish bor. Faqat bitta taraf hisobga olish kerak. Men matematikani tanlab bazaga yozsam, mana matem deb yozsa, keyingi odam ham matematikani xuddi shunaqa yozish kerak. Bazaga hech qanday ma'lumot tushib qolmasligi kerak. Bir xil tipdagi ikki xil ma'lumot tushib qolmasligi kerak. Chunki sanashda, masalan, men tanlasam matem deb yozsa, keyingi odam m deb yozib qo'ysa, unda o'zi ajratib bo'lmaydi. Qoladi natijalarga bu narsa o'zini ta'sirini ko'rsatmasdan qolmaydi. Shuning uchun ana shu narsani ko'rsatib, voyani ishlatamiz, foydalanamiz,
Yani şimdi harap işte bacarıp gelebiliriz. Bu birinci asıl topçuluk. İkinci topçulukumuz işte talebeler rüfattan ve hazır getirirken nesane yakın yetiş birisi. Kadir oldu. Familiyasını yazsa familiyası boyunca top versin. Güruh diyorsa güruh boyunca top versin. Kurs diyorsa kursu boyunca top versin. Tablette turuptu. Mesela aziz de turup enter de bastı. Azizler rüfattan çıkarı versin. Kursun tellesi, kursu falan süreç var verdim. Ve herkese çünkü yoksa gen universal kadırı uçuzumlarını demek yaratıp, yerden demek faydalanış halatlarını görüp, organik gelişimiz gereği bölüm. Kimde kanaka savallar var? Şu mutluyla. Yok. İnkrementik kesin, etkisizin ispatla göremiyoruz. Sizde mesela vakti bilen durarken, yani ki IP'sini koyup gitar sizde, kim karşısında karşı vakti oz veriyorsa, sizin de kez atırsanız, sen bu riski. Bunu mesela inkrementik kesin, bazen aslında yeni C++ yani 2100 oz kesin, 2100 oz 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 bunu abasına vermiyorsa bu mu? Ha? Yayındı bu. Şunları için. Bunu ne kadar mühendisiz? Ne mühendisiz? Sen çıkıp üstü üstü bana kürse tabii yana kutuyor. Ne bu sayı? Spotla ne diyeyim bu sayı? Peki aslında bu söz mesela Ali o söz kubuğunu en yaptığın üstünü soğuk kitlekken bu sayı bu sayı mesela sablaştı. Etteki zar bakıp tutsun mümkün mü? Uzun mümkün koyu var. Bu şimdi mesela zar bu sayı bana aykırsı. İlk yemek nasıl var ki bitti odan bitti oğaz diyorsun. Şu aykı yok. Hadi hadi. IP'sini alıp bazen gözlerse yeni avaz veremem dese kün de karaysa IP de karaysa. Bu gün bu IP'ni avaz veren bozu çünkü bunu yazmıyorsun bazen. Hani nereye git size tükken sürdü uzun lan mesela akıllı bu ne? Bir kıl bu lada aslan bu önüne bak oğlu işte. Ya bu pende ne anlaş gitti? Bu pende o kalın bir balın bir buluş koralar. Peki, andaki halette uzun. Mac adresi bu üç oldu. Mac adresi bu üç oldu. Bizde işte server IP diyen nesnesi var. Server IP gibi bir türlü engelleniyor. Şimdi o yerim bence o uzun. Uzun yani uzun yolda tabii mümkün mümkün. Lekin aslında o söz IP'si gibi bağla koyuları bu üç oldu. O topsorular bu üç yani hangi sorularımız var? Keliş geri, doktorla toplanıp hop gitmezsen her bitlesin bitti kılıp kılıp. Çünkü ki biraz kriş kılınet kempe etti koldan kemiğe kol etti. Çünkü aldığından uzun mensup bazaları kurup işlerse bir söyleyin. Nasıl oldu? Neyin götürüp doktorlarıp kolda şimdi neyin? Neyin ben kriş kılış geri. Siz kriş bile uzat var ya. Radyo battında. Radyo battında VMÜ'sü gibi alıp kriş geri. Mesela radyoda neyime hemen bir kıl bölüyordu. Lekin value'su birincisinin iki sebebi, kengisinin kimi atayım, kengisinin bir iki bölüyordu.